Ka'bani eshigi ochiq turibdi mana. Ka'bai muazzamani eshigi ochiq turibdi, chunki ichkarida remont ishlari, ya'ni ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bundan bir necha yillar avval 95 yoki 96-yillarda shunaqangi Ka'bani ichini kapitalniy remont qilingan. Eshik ochib qo'yilib, har bir namozxonlar kirib 2 rakat namoz o'qib chiqilgan o'sha vaqtda. Kirib namoz o'qib chiqqan akalarimiz o'zlari aytib berganlar, hozirgi kunda ham borlar. Bugungi kunda ham hozir shunaqangi Ka'bani ichini kapitalniy boshdan oyoq remont qilinyapti. Mana eshik ochiq turibdi. Faqat bugun boshqacharoq atrofini o'rab qo'yib, hech kimda kirgizmayapti. Ba'zi bir insonlar haj yaqinlashib qolganligi uchun Ka'ba qo'sh kichva bu shaklda turganligi uchun hajga tayyorgarlik deb aytyaptilar. Aslida hajga tayyorgarlik emas, Ka'bani ichida juda ham katta bir ta'mirlash ishlari ketyapti. Ma'lumot sifatida yana aytib qo'ymoqchimanki, Ka'bani ichida tok yo'q. Ka'bani ichida elektrik biz bilgan svet lampochkalar yo'q. Buni ichini fonarlar bilan yoritib, yuvib chiqishadi. Bugungi kunda ham ustalar qaranglar, fonarlar bilan ishlashyapti. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, hozir ichini ko'rishga harakat qilamiz. Ustalar shunaqangi projektor va fonarlar bilan ishlarini olib borishmoqda. Alloh taolo bizlarni ham shu Ka'bai muazzamani ichiga kirishlikni, kirib namoz o'qib chiqishlikni barchamizga nasib qilsin.